Mana Rembo bu sefer 1 tonna 800 bastı. Haqiqiy talant mana. 1 tonna 800 bastı mana Rembo. 2 tonna 800. 1 tonna 800 aldamayın. 1 tonna. Qoyil qolsa arzidi lekin. Qoyil qolsa Rembo. Oldiga o'tirgan. Oldidan Rembo, 1 tonna 800 bastingizmi? Bo'ldi. Bo'cha. Bu ikinci kotga aralarga bosgani mana ikinci kotga shu bilan qarishganmiz tamam bo'ldi 3 tonnali labuni mana salkam 2 kotgada olib kiryapman e'tiboringiz uchun rahmat bo'ldi mana ikinci kotga Baxtiyor mana Olmaloqda Baxtiyor polvon deganlar Baxti mana bu yerda bir 2 tonna bormi Baxti 2.5 tonna mana